Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bugun Samarqand Jonboydan Rolandiya yetib olaman deb mana akalarimiz kelishdi. Dilshod aka, Hamza akamiz va Baxtiyor akamiz. Dilshod akam boshchiligida. Assalomu alaykum akajon, yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Dilshod akam arxiv inson ekanlar. Men yarim soatdan beri gaplashib suhbatlarga to'ymayapman akamni. Rahmat. Qanaqa klavishni chalgan akalar? 21 larni esladik mana. DX 21. 21 DX21 larni esladik. Cholganimiz mana 7 berdi. Mana Yamaha 510 turibdi, mana 510 turibdi, mana DX7 turibdi. Roland 50 turibdi. Kork Imagine turibdi bu yoqda. Juda to'g'risi, avvalambor assalomu alaykum. YouTube nimasi deymiz endi, kanalini muxlislari, haqiqatan mana bugun Abdug'afforjonning uylariga, mana xonadonlarga, studiyalarga keldik. Kelib turib shu yerda shuncha mana shu eski instrumentlarni ko'rib, tarixiy, afsonaviy instrumentlarni ko'rib, men to'g'risi qoyil qoldim. Sizga rahmat. Mana shunday bir haligi muzey qilib qo'yibsiz-da bir. Juda zo'r ko'rib qoyil qoldim. Bizlar vaqtida shu birga mana Hamza o'rtog'imiz bilan maktabda o'qib yurgan vaqtlarimizda shu boshlaganmiz, o'sha muzikaga qiziqishdi. O'sha vaqtlar endi bilsangiz juda eski Fayemi degan klavishnilar bo'lardi, manual degani bo'lardi, Yunus degan organlar bo'lardi. O'shalarni cholardik-da o'sha vaqtlar. Lekin o'zimda muzikalniy obrazovaniya yo'q. Lekin menga bu как hobbi deydimi? Shu haligi bo'lgan hobbi, shu uchun mana bugun Abdug'afforjonga keldik. Bir yaxshi bir mana Roland A7 deydimi, shu instrumentni bir ko'rib, bir olmoqchimiz endi. Dilshod aka, maroqli suhbat uchun rahmat kattakon. Dilshod aka ham aziz muxlislarimiz arxiv ekanlar. Boya gaplashib o'tirib, manual, Fayemi, Aelita, Yunus 21 Vermont piano strings, yana turli xil elektronika klavishlar, kvintet klavishlar hammasini chalganman dedilar. Bu tarixiy, hozirgi yoshlar juda eshitish va bilish lozimki, chunki bu arxiv insonlar kamayib ketyapti. Dilshod aka hozir. Chunki yoshlarga motivatsiya berish uchun arxivga ham o'tmishsiz kelajak yo'q degan maqol bor, bilasan? O'tmishsiz kelajak yo'q. Naqli bor. O'tmish eslanadi va o'tmishga nazar solinadi, keyin kelajak. Endi Abdug'afforjon, bizlar mana shuni boshlaganimiz, o'sha bizlarning ustozimiz Davron G'oyipov. Davron aka G'oyipov. O'sha kishi bo'lgan original guruhi bo'lardi. Bu yerda ustozlar Jo'rabek Shakurov, Rafael Xanbekov, Anvar Murtazin degan shunaqa bir haligi muzikantlari bo'lardi. Endi yoshlikda shularga qiziqib, bizlar ham mana shu klavishda o'ynaganman. Mana Hamzajon vokalda, bas gitarada chalgan o'sha vaqtlar. Birga mana shunday chiqqanmiz. O'ylab endi ularni eslamasdan iloji yo'q. U O'zbekistonda rockni kirgizgan odam u Davron G'oyipov hisoblanadi. Alloh rahmat qilsin u kishini, u kishi bizlarga ustozlik qilganlar. Shu uchun endi mana bugun keldik endi Abdug'afforjon. Rahmat. Siz bilan mana tanishdik. Bu siz ham tilaklaringiz bormi Hamza aka? Muxlislar uchun, O'zbekiston vatanimiz uchun. Men nima deyman, endi bir bu yerga kelib hayron qoldim, yo'la 83-84-yillarga tushib qolibdi. Shu Nasiba opani operatori bo'lardi. Sashayda, Sash. Nasiba Abdullayeva. Filarmoniyada bo'lardi o'zimiz Samarqandda. Juda ko'p kolonkalar bo'lardi. O'shalarda olib terib, qiziqib, Jonboy tumani madaniyat uyida Viya deyardim paytlari. Vokalniy instrumental ansambl deb tansa chalardik. Keyin kam o'sha og'ayin do'stlar to'yi. Shunday boshlanib, boyinagi munojatni bas gitara bilan qo'shib aytardik. Baraban misolga. Ilham shunday mana konservatoriyada bitirib ketdi, bir yana bir bizni Afg'on rubobda tugatdi. Hasan Saidov degan do'stimiz bo'lardi. Yulduz opa bilan ham ko'p chalib bergan. Bu yerda o'qigan payti u bolalarni kelib turib gitarada chalayotgan bo'ldi. Bu Dadiyash ikkita gitara, yo bo'lmasa bitta Hasan yo klavishda professional bola edi. Konservatoriyani tugatgan.
u kishi 12 yil o'qitdi bola. Xuddi shunday. Endi u yerda mana barabanda Baxtiyor Hajiyarov degan yigit bo'lardi. Sola gitarada o'zimda akam, u kishi ham shu u kishi ham o'zi to'g'risi biz ichki ishlardan men chiqqanman, hozir pensiyaga chiqqanman, lekin hobbim bu. Akam Ixtiyor Isoqov degan kishi, u kishi ham hozir ham choladilar uyda, endi hobbi bu yaxshi-da hammasi. Muzika yomon narsa emas. Men yoshlarga tilagim, muzika bu yaxshi, odamni tarbiyalaydi. O'sha hamma tomonlama. Bir kirgan odam bunga chiqib ketish qiyin bo'ladi musiqadan. Men lekin bungaligi emasman. Butun professional bu haligida o'qigan emasman, lekin mana shu musiqaga bizga qiziqish bo'lgan yoshlikdan hozirgacha mana qiziqamiz. Bu o'zimiz uchun uyda cholib, uyda dam olish uchun. Shu uchun muxlislarga sog'lik, salomatlik, tinchlik, yoshlarimiz mana ligi bo'lyapti. Ilgari bizlar vaqtimiz unaqa apparaturalar bo'lmardi. Mana shunday zo'r hozir apparaturalar chiqqan, shunday zamonimiz yaxshi. Mana olib, shug'ullanib, mehnat ishlash kerak, cholish kerak. Mana shuni tilamoqchiman. Rahmat Dilshod aka, iliq tabriklar uchun, suhbatlar uchun. Menimcha yoshlarga yaxshi motivatsiya bo'ldi degan niyatdamiz. Dars bo'ldi. Hammamizga omonlik, sog'lik, salomatlik, Allohdan umrimizga, rizqimizga baraka so'rab qolamiz. Buyursin aka. Eslamikda. Degan. Mana Dilshod akamiz bilan mana Hamza akamiz Samarqand Jonboydan kelishdi. Mana Roland Yayitni yangi korobka ochib berdim mana. Okajon buyursin. Yoshlik davrlarni esladingiz-a? Rahmat, haqiqatdan. Gap yo'q.
buyursin. Sho'daka gap maza qildik. Omon bo'linglar. Abduvohid yoqdimi? Ya gap yo'q. Sho'daka yoqdimi? Zo'r.